Foydasi yo'q, tushunmayman. Yo'q, bu direktorda ruxsat shart emas. Faqat narsasini olib olaylik, Narsasini olaylik. Просто sizga bildirib qo'yildi. Hozir harakat akt qilinganda rasmiylashtirilgan. Chiqib ketaversin, o'zlari keyin Boburlar sumkasini maktab o'tda kerak emas, bolalar unga ta'sir qiladi. Shunday. 100% ta'sir qiladi. Teziladi. Dars tugasin, uyga biza kuzatib qo'yayotgan payt bemalol keyin anaqa qilasiz. Ishimiz ham bor, sizni kutib o'tirolmayman. Ya endi biz siz ham to'g'ri tushuning. Tushunib, yana ijro hujjatimiz bor. Shunaqa murojaatimiz bor. Yuring, ana uni olaylik. Bizaga bu Sizni kutib o'tirolmaymizda. Sababi soat 4 Mahalladan ham biron kishini olib kelmadi. Mahalla raisi. Mahalla raisi kim? Qani mahalla raisi kelgani yo'q, qani kel. Ichki ishlar hamma. Chaqiring, kelsinlar bu yoqqa. Domla ham bir Shuning kesillar uchun nima hozir ekanlar. ta'sir qilmasligi uchun hammasi tashqari. Chaqirtiring ya. Kelsinlar bu yoqqa. Kacha ko'cha rishabka qilib nima kerak bu aka? Mahalla raisi bizga ishlaganlar-da. Chiroyli muomala qilyapman aka. Sizga hech qanday nima qilayotgan yo'q. Bo'ldi, aloqasi. Yuring, jiyan, yuring. To'xtang, to'xtang. Siz boya qo'lingiz tekizmang aka, To'xtang. man sizga teginganimki. To'xtab turing ey. Olib berish qismi bor. Bolani olib berish. Mana hurmatli sud, mana ko'ringlar. Bolani manfaatini o'ylaydimi, yo'qmi bular? Mana ko'ring, hurmatli sud. Mana ko'rasizmi, ijro xodimlari majburlab olib ketyapti. Ko'ringlar mana. Bolani psixologik ongiga ta'siri bor. Buni 100% mana ko'ring. Mana. Yur, yur, yur. Ne qarang. Hozir ertaga yana o'qishga kelasiz. Yana o'qishga Hozir kelasan, uka. O'qishga kelasan, ayolga borasan, kelasan. Ertaga yana kelasiz. Ertaga yana kelasiz. Yur, yur, yur. Erta kelasan, erta kelasan. Ayangga bor, mayli. Yana. Erta kelasan, erta kelasan. Ertaga kelasiz. Yana kelasiz. Qo'lini qayirib, majburlab bolani mana shu olib ketyapti maniki. Mana ko'ringlar mana. Qonun bormi, yo'qmi bu yoqda? Tushunmadim men bu yoqda. Bolani bir manfaatini o'ylamaydi. Ijro xodimi ham, sudi ham, boshqasi ham. Ey, bolani qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring bolani, qo'yib yuboring. Xotiga qo'ying. Siz nima qilasiz? Bolani xotiga qo'ying, ey. Video. Siz syomkangiz. Nima bu? Nima ahvol bu? Siz kamerangizni oling, bo'ldi, kamerangizni. Kamera Hech kim masala yo'q sizga. Bolani nima bu? Nima ahvol bu? To'xtang. Nima ahvol? Jalb qilib nima qilasiz? O'zingiz jalb qilib nima qilasiz? Har kuni ko'z ko'z. Jalb qilib emas ya. Bola majburlab ana qilib ketyapsanlar. Sud qaror chiqarib majburlab beradi. Ey, mana majburlab olib ketyapti. Mana ko'ring, hurmatli sud. Ko'ringlar mana. Xudoyo, Xudovonda.